Rossiyada belgilangan. Hurmatli do'stlar, Turkiyadan mehmonimiz Hasan. Bu kishi juda yaxshi tadbir qilyapti. 21-22 iyunda butun Turkiyada hamma eng kuchli klinikalar, bu yerda o'sha direktorlari keladi, zo'r vrachlar keladi. Xudo xohlasa, erta qatnashamiz. Biz Fomid klinikamizdan qatnashamiz. Turkiyada kerak bo'lsa ishlar qilamiz yoki Turkiyada eng zo'r o'sha mashhur vrachlarni Fomid klinikamizga taklif qilamiz. Xush keldingiz. Да. Ну, очень приятно. Мы ждем вас. Мы ждем вас. Sog' bo'ling. Хорошо. Sog' bo'liniz. Alloh razı olsun. Qarang, он, оказывается, русский язык тоже знает. Молодец. Как-то надо. С какого города? Istanbul? Istanbul. Да, в Istanbul. Xush keldingiz. Да, xush keldingiz. Bu O'zbekistonda birinchi martamisiz? Нет, там три раза или четыре раза я был. Хорошо. Да, три-четыре Вам раза. понравится? Какой понравился? Там мой страна. Да.